alaykum hurmatli talabalar. Bugun matnshunoslik fanidan ikkinchi ma'ruzani boshlaymiz. Ikkinchi ma'ruzamiz o'zbek matnshunosligining shakllanish bosqichlari deb nomlanadi. Mavzuyimizni demak rejalari qadim yozuv turlari, demak litografiya sanoati, ya'ni san'ati, Turkistonda tipolitografik nashr tarixi, Navoiy adabiy merosi va uning ommalashuv omillari, 19-asrning oxiri, 20-asrning boshlarida Xiva xonligida kutubxonalar va keyingi masalamiz 20-asrda mumtoz adabiy merosga munosabat masalasi hamda jadidlarning matnshunoslikdagi faoliyati va mustaqillik davri matnshunosligining o'ziga xos xususiyatlari hisoblanadi. Mana bu rejamiz bevosita asarning, demak o'sha mavzuning tarkibiy qismlarini ko'rsatib turibdi. Mavzuyimizdagi asosiy adabiyotlarimiz mana Shuhrat Sirojiddinov va Sohiba Umarovalarning O'zbek matnshunosligi qirralari. Bu kitob Akadem nashrdan Toshkent 2015-yilda nashr etilgan. Va mana Lixachevning tekstologiya degan, demak asosiy darsligi bu fanimizning ham mavzuyimizning ham asosiy darsliklaridan biri hisoblanadi. Endi mana o'zbek matnshunosligining shakllanish bosqichlari haqida gapirar ekanmiz. Matnshunoslik bu albatta yozuv bilan bog'liq ekanligini, matn bu yozma nutq ekanligini biz birinchi mavzuyimizdan bilib olgan edik. Demak, albatta matnshunoslikning shakllanish bosqichlari yozuvga borib taqaladi. Demak, biz bilamizki, qadimdan boshlab o'sha yozuvning shakllanishi kishilik jamiyatida taraqqiyotning shakllanishi hisoblanadi. Chunki mana yozuv ma'lum bir fikrni yoki ma'lum bir asarni avloddan avlodga yetib borishi uchun eng muhim jihat hisoblanadi. Shuning uchun biz aytamizki, yozuvning shakllanishi insoniyat tarixidagi eng muhim jihat hisoblanadi. Demak, mana miloddan avvalgi 4-6-asrlardayoq, demak, To'rov zaminning turli o'lkalarida mahalliy tillar, ya'ni tovush sistemasiga demak mustaqil holda moslashgan holdagi yozuvlar shakllangan. Demak, turli xil qadimgi yozuvlarimiz bo'lgan. Demak, qadimgi yozuvlarimiz tushunchaga, rasmga asoslangan va keyinchalik asta-sekin fonologik, ya'ni tovushga asoslangan yozuv shakllangan. Mana shu yozuvlarga biz e'tibor qaratadigan bo'lsak, demak, eng qadimgi yozuv manbalarimiz bevosita bizga o'sha davrdagi ijtimoiy, tarixiy va adabiy muhitdan ma'lumot berishi bilan qadrli hisoblanadi. Mana xalqlarimizda, tarixida xalqimiz juda ko'p yozuv turlaridan foydalangan. Shulardan eng ko'p va ma'lum ma'noda uzoq foydalangan yozuvlardan biri Urxun Enasoy yozuvi hisoblanadi. Bilamizki, 5-8-asrlarda bu yozuv anchagina ommalashgan. Hatto bu yozuvning manbalari, ya'ni o'sha Urxun Enasoy obidalari orqali yetib kelgan hisoblanadi. Lekin shu yerda qayd etishimiz joizki, mana shu Urxun Enasoy yozuvlari 8-asrgacha davom etgan bo'lsa, shu 8-asrdan boshlab to 16-asrgacha bu yozuvga parallel sifatda, ya'ni nisbatan parallel deyishimiz mumkin. Demak, Uyg'ur yozuvi ham shakllangan. Chunki 8dan Uyg'ur yozuvi shakllangan. 16-asrgacha davom etgan bu yozuv Shayboniylar sulolasigacha, lekin bu yerda mana biz tarixdan yaxshi bilamizki, arablar istilosi davri ham bor. Demak, arablarning istilosi bevosita arab tili, yozuvi, dinini, demak, turkiy xalqlar ta'siriga olib kirishiga ham asos bo'ldi. Jumladan, ana shu 8-asrdan boshlab mana aytyapmiz. Demak, Urxun Enasoy yozuvining tugatilishi, Uyg'ur yozuvining boshlanishi va xuddi shunday arab yozuvining ham boshlanishi davri hisoblanadi. Endi Uyg'ur yozuvi bilan arab yozuvi parallel ravishda 16-asrgacha davom etgan bo'lsa, 16-asrdan boshlab asta-sekinlik bilan Uyg'ur yozuvi butunlay iste'moldan chiqadi, ammo arab yozuvi to 1929-yilgacha davom etadi. Shuning uchun ayrim bir mumtoz manbalarimizning ham arab yozuvidagi, ham Uyg'ur yozuvidagi nusxalari mavjud. Mana masalan, Lutfiy devondagi ayrim bir ko'chirilgan g'azallarning yoki
Qutadg'ubilik asarining ham Uyg'ur yozuvidagi va arab yozuvidagi nusxalari mavjud. Buning sababi mana ikkita yozuvning parallel davom etganligida hisoblanadi. Endi mana yozuvning shakllanishi, matnning shakllanishi, uni o'rganish, targ'ib etish, o'qishning shakllanishining asosiy hisoblanadi. Mana biz aytdikki, eng qadimgi manbalarimizdan biri O'rxun Enasoy obidalari dedik. Demak, O'rxun Enasoy obidalari biz bilamizki, demak bu bevosita qabr toshi bitiklari hisoblanadi. Ana shu yerdan Kultegin, Tunyuquq yoki Bilgaxoqon bitik toshlarida asosan o'sha Kultegin bilan Bilgaxoqon bitik toshini yozgan, demak bu Yulliq Tegin hisoblanadi. Biz haqli ravishda Yulliq Teginni ilk matnshunoslardan deyishimiz mumkin. Nima uchun? Chunki mana u birinchi bo'lib Kultegin matnini ishladi, keyin Bilgaxoqon matnini yaratayotgan paytda Kultegin matnidan aynan 41 satrni olib Bilgaxoqon matniga ko'chirdi. Bu nima uchun? Chunki demak u yerda o'sha takrorga zarurat borligi, o'sha masalani tadqiq qilib, o'zaro qiyoslab, o'rganib, ya'ni matn ustida ishladi. Shu uchun ham biz demak o'sha Tunyuquqni demak Yulliq Teginni bevosita ilk matnshunoslardan deyishimiz mumkin. Yoki mana keyingi manbalarimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Qutadg'ubilik asarida ham bevosita Yusuf Xosxojib asosiy e'tiborni kotiblarga va elchilarga qaratadi. Va aytadi: "Ey elik", deydi, "sen ikkita toifa kishilarni tanlashga juda e'tiborli bo'l. Birinchisi demak o'sha xattotlar, kotiblar bo'lsa, ikkinchisi demak elchilardir. Nima uchun aynan kotiblar, xattotlar? Chunki sening fikringni xalqga yoki xalqdan tashqari yurtlarga yetib borishi o'sha xattotning yozuviga, ya'ni savodiga bog'liq. Agar u savodi bo'lmasa, xatoga yo'l qo'ysa, sening fikrlaring noto'g'ri xalqga yetib borishi, bu xalqning noroziligini keltirib chiqarishi yoki chet davlatga borsa, o'zaro kelishmovchilik, nizolarning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Shu uchun asosiy e'tiborni qarat", deb Yusuf Xosxojib kotiblarga ham asosiy e'tiborni qaratadi. Bu davrdagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Xattotlar, kotiblarning faoliyati bilan bog'liq jihatlarni, masalan, Hazrat Alisher Navoiy ham o'z homiyliklarida juda ko'p xattotlarni shakllantirganlar, o'zlari ham xattotlikdan juda yaxshi xabardor bo'lganlar, yoki mana badiiy zamon ham juda yaxshi xattotlardan bo'lib 7 xat turida yoza olishi manbalarda qayd etilgan. Yoki Hazrat Alisher Navoiy ham ayrim bir asarlarning muqaddimaviy yoki xotimaviy boblarida xattotlarning, kotiblarning savodiga juda katta e'tibor qaratganlar. U kishi mana aytadilarki, "Ko'zimni ko'r qilgan kotib" degan shu bilan bog'liq bo'lgan misrani keltiradilar. Nima uchun ko'zimni ko'r qilgan kotib? Mana yozuvni e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bu ko'z so'zi. Ko'r so'zi ham xuddi shunday yoziladi, faqat R harfi bilan Z harfi bitta nuqtasi bilan farqlanadi. Demak, shoir shu nuqtani kotib tushirib qoldirsa, ko'z so'zi ko'r so'ziga aylanishini ta'kidlaydi. Demak, ana shu kabi asarlardagi so'z o'yinlarining kelishi faqatgina shaklga emas, balki mazmuniy mulohazalarning bayon qilinishiga juda katta xizmat qilgan. Demak, shu davrlardan boshlab ham matnning demak pishib bo'lishi, ya'ni savodxonlik masalalariga juda katta e'tibor qaratilgan. Xattotlik bilamizki, katta san'at darajasiga ko'tarilgan turli xattotlik maktablari, asosan mana Buxoro xattotlik, Farg'ona xattotlik maktablari, Toshkent xattotlik maktablarining shakllanishi ham o'zbek matnshunosligining o'sha shakllanish bosqichidagi muhim nuqtalardan biri hisoblanadi. Mana asta-sekinlik bilan biz davrlarga e'tibor beradigan bo'lsak, turkiy xalqlar hayotida mana aytib o'tganimizdek yangiliklarning kirib kelishi, ayniqsa demak o'sha nashr etish bilan, ya'ni o'sha asarlarni toshbosma usulda nashr etish ishlarining yo'lga qo'yilishi ham bevosita bu o'zbek matnshunosligidagi taraqqiyotidagi asosiy jihatlar hisoblanadiki, bu asarlarni ommalashtirish, keng xalqqa yetkazishga muhim jihat bo'lib xizmat qilgan. Bu o'rinda ayniqsa Xiva xonligi, ayniqsa bu Muhammad Rahimxon Feruz faoliyatini aytishimiz kerak. Feruzni hatto mana manbalarda aytilishicha tarjimonlik sohasida musobaqalar uyushtirgan ekan. Feruz tarjimonlik ham bevosita
asarlarni, kitoblarni ommalashtirishga xizmat qiladi. Qanday? Mana manbalarda qayd etilishicha, Feruz bitta fors tojik tilida yozilgan asarni ikkita tarjimonga berar ekan. Ma'lum muddat qo'yar ekan, qaysi tarjimon o'shani me'yoriga yetkazib tarjima qilgan bo'lsa, asar o'sha tarjima asar o'sha tarjimonning foydasiga hal bo'lar ekan. Demak, bu ham bevosita qaraymiz-ki, matnga, asarga bo'lgan, demak, jiddiy yondashuv hisoblanadi. Demak, o'sha Feruz ham o'zining faoliyatida matnshunoslik bilan bog'liq bo'lgan jihatga katta urg'u berganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki bevosita o'sha asarlarni nashr etish, ya'ni o'sha ko'chirish ishlariga ham Feruz juda katta ahamiyat bergan. Feruzning mana ikkita saroyi, qishki saroy va yozgi saroy bo'lgan va ana shu ikkita saroyda alohida kutubxonalar bo'lib, juda ko'p toshbosma va qo'lyozma kitoblar saqlanilar ekan. Bu ham demak o'sha matnshunoslikdagi muhim nuqta hisoblanadi. Endi mana o'sha asarlarni toshbosma holda chop ettirish yoki qo'lyozma holda ko'chirish bilan bir qatorda asta-sekinlik bilan mana 20-asrda boshlab mana bilamizki, jadidchilik faoliyati ham boshlandi. Ana shu jadidchilar o'zlarining faoliyatlarida matnshunoslik sohasida ham katta ta'sir o'tkazdilar. Ayniqsa mana nashriyot Mahmud Xudod Behbudiyning shaxsiy o'zining demak nimasini nashriyotini tashkil etganligi yoki Munavvar qori Abdurashid Xonovning demak o'zining shaxsiy nashriyoti bo'lganligi yoki bu yerda demak Ibratni alohida aytishimiz mumkinki, Ibrat demak o'sha kitob chop qiladigan uskunani aynan o'zi demak o'sha tuyaga yuklab Namangangacha olib kelganligi, Namanganda bitta va o'sha o'zining To'raqo'rg'onida va uning o'sha Namanganning o'sha markaziy o'rinlarida ikkita demak o'sha nashriy ishlarni amalga oshiradigan korxonalarning tashkil etilishi ham bevosita matnshunoslikning shakllanishidagi bosqich hisoblanadi. Chunki matnshunoslik bu matn bilan, matn bu kitob bilan bog'liq hisoblanadi. Kitobni ommalashtirish, xalqqa yetkazish, nashr qilish ishlari hozirgi bizning davrimizdagidek juda osongina bo'lmagan. Biz hozir masalan ma'lum bir kitobni nashrdan chiqarmoqchi bo'lsak, bizga juda ham ko'p vaqt ketmaydi. Biz xohlasak uni bosma, xohlasak elektron variantini olishimiz mumkin. Lekin bu demak o'sha tarixiy davrlarimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, juda katta mashaqqat, juda katta mehnat va qolaversa bir qancha vaqt sarflanganligini ko'rishimiz mumkin. Shu uchun ham biz alohida qayd etamizki, demak o'sha matnshunoslikning shakllanish bosqichlarida kitobni demak ommalashtirish, nashr ettirish masalalari juda muhim hisoblangan. Endi faqatgina kitobni jadidlar nashr ettirish, ommalashtirish bilangina shug'ullanmay, balki o'sha jadidlarimizni orasida matn bilan shug'ullangan yirik matnshunos olimlar ham bor. Bulardan biri Abdurauf Fitrat hisoblanadi. Bilamizki, Abdurauf Fitrat mumtoz adabiyotdagi juda ko'p, mana Alisher Navoiyning Forsiy merosi haqida yoki Ahmad Yassaviyning o'sha Yassaviy maktabi, Yassaviylik haqida, tasavvuf haqida, Turdi Farog'iy, Uvaysi, hajman anchagina salmoqli bo'lgan Bobo Rahim Mashrab haqidagi maqolasi mana hajmi anchagina katta kabi bir qator o'sha mumtoz sohadagi qilgan faoliyati ham bevosita matnshunoslik bilan bog'liq hisoblanadi. Yoki mana yurtdoshimiz Sadriddin Ayniy faoliyatini alohida aytishimiz mumkin. Sadriddin Ayniy Alisher Navoiyning tanlanma demak o'sha Hamzasning tanlanma nashrlarini amalga oshirishda ham xizmatlari juda katta bo'lgan. Umuman olganda jadidlarning faoliyatlarida ham matnshunoslikning shakllanishida turtki bo'ladigan asosiy jihatlar yuzaga kelganligini ko'rishimiz mumkin. Xuddi shuningdek 20-asr matnshunosligida ham juda katta ishlar amalga oshirilgan. Mana matnshunos, yirik matnshunos olimlarimiz, otaxon olimlarimizdan Porso Shamsiyev, Hamid Sulaymon, Izzat Sulton kabi olimlarimiz demak matnshunoslik sohasida yirik katta tadqiqotlarni amalga oshirganlar. Alisher Navoiy asarlarining ilmiy tanqidiy nashrlarini yuzaga keltirganlar. Ilmiy tanqidiy nashr asosidagi demak o'sha joriy yozuvdagi kitoblar nashr etilgan. Demak yoki yirik lug'atlarning nashr etilganlari bevosita mana Porso Shamsiyev nomlari bilan bog'liq yoki Alisher Navoiy lirikasining Hazoinul Maoniyning ilmiy tanqidiy o'rganilishi Hamid Sulaymon nomi bilan bog'liq bevosita demak o'sha 20-asr matnshunosligi katta yutuqlarni qo'lga kiritdi. Ya'ni o'sha asarlarni, qo'lyozma, toshbosma manbalarni demak joriy yozuvimizga o'girib nashr ettirish, albatta nashr ettirishdan oldin ilmiy tanqidiy matnini yaratish sohasida katta ishlarni amalga oshirdi.
biz keyingi mavzularimizda ilmiy tanqidiy matn va matn turlari bilan bog'liq bo'lgan jihatlarga e'tibor qaratamiz. Hozir demak o'sha shakllanish bosqichlari bo'lganligi uchun bevosita demak shu masalalarga e'tibor qaratdik. Endi mana mustaqillik davri, mana bosqichlarning oxirgisi bosqich bu mustaqillik davri matnshunosligi. Mustaqillik davri matnshunosligida ham demak mana salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Bunda asosan mumtoz manbalarning an'anaviy kirish boblari ham o'z holicha saqlanib qolinmoqda. Chunki 20-asrda an'anaviy kirish boblari, an'anaviy kirish bob deganda biz adabiyot tarixidan bilamizki, demak ham, nat, chahoryorlar tarifi kabi bo'lgan boblar o'sha 20-asrda tushirib qoldirilgan, o'rganilmagan. 20-asrda ayniqsa shu masalalarga katta e'tibor qaratilmoqda, an'anaviy boblar nashr etilmoqda, sharhlanmoqda, tabdil qilinmoqda, demak xalqimizga asl holida yetkazib berilmoqda. Bu demak 20-asrning matnshunoslikdagi muhim jihatlardan biri hisoblanadi. Endi biz mana shu keyingi mavzularimizda har bir masalaga alohida to'xtalamiz. Demak, bu qirralari, o'sha bosqichlari deganimizda biz mana shu qadimgi davrlardan to hozirgi kungacha bo'lib o'tgan muhim jihatlarni sanab o'tdik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.